Assalomu alaykum hammaga. Bugun uy oshi qilib ko'rdim. Ishlatgan masalliqlarimni yozib qoldiraman. Men 3,5 oylik yangi kelinman. Kelin bo'lib tushgan oilam haqida sizlar bilan bo'lishmoqchiman. Oldin kinolarda, televizorlarda ko'rardim kelinlarni, qaynanalarni oiladagi muhitda juda ham yomon, qo'rqinchli qilib ko'rsatishardi. Bu menga juda ham xunuk ko'rinardi. Allohdan tinmay so'rardim. Men xuddi shu oilada o'sib katta bo'lgandek qarashsin, o'rganib ketay, moslashib ketay derdim. Alhamdulillah, o'zim katta bo'lib o'sgan oila bilan, oiladagi muhit bilan bir xil joyga tushdim va o'zligini qizligidek qabul qilishdi. Shuning uchun Allohdan so'rayverish kerak ekan, yaxshi hayotda hamma o'ziga. Shunaqa qilib osh endi damlayman deganimda qaynana buvijonim o'zim damlab beraman dedilar-da, shirin qilib damlab berdilar. Oshimiz tayyor, yoqimli ishtaha. Hamisha o'zingizlarga yaxshisini ravo ko'ringlar.